Assalomu alaykum. Bu joy yana muqaddas bo'layotganligining boisi bor. Xabaringiz bor, kuni kecha Qatarning amiri Shayx Tamim ibn Hamad Al Soni keldi. Barcha mehmonlar tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari ochiq chehra bilan, xursandchilik bilan, xuddi xalqimizning kayfiyatiga mos holda kutib olganliklaridan xabaringiz bor. Mana bu ramziy qo'lga qarang. Pirlar, avliyolar doim qo'llab yursa, Alloh yo'llab turadi degan gap ham bor. Yo'ldoshlik va qo'ldoshlikda hikmat bor. Va juda katta tadbir bo'ldi. Bu tadbirning mohiyati shundan iboratki, demak, korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha yuksak mukofotni topshirish tadbiri marosimi aynan mana poytaxtimizda, respublikamiz poytaxti Toshkentda bo'ldi. Shu paytgacha bu 6 ta joyda o'tkazilgan. Bu Venadan boshlangan, yana boshqa davlatlar, mana 7-si aynan bizni poytaxtimizda o'tkazilayotganligi bu juda katta ahamiyatga ega. Bu yerga kelgan mehmonlar bu ramzni ko'rib xursand bo'lishdi. Chunki bu qo'llab-quvvatlash bilan ham bog'liq va ayni paytda ana shu korrupsiyaga qarshi kurashni chiroyli bir tarzda ifodalanishi bilan bog'liq. Mana mazkur monument Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi ko'magida hamda O'zbekiston xalqi va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev janobi oliylarining korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi harakatlarga minnatdorlik sifatida o'rnatilgan deb mana o'zbek tilida, arab tilida va ingliz tilida o'zini ifodasini topgan. Shayx Tamim bin Hamad Al Soni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro yuksak mukofotni mana topshirdilar. Juda ko'pchilik keldi, juda chiroyli tadbir o'tdi. Mana bu yana bir jihati osmon o'par imoratlar, binolarning og'ushida turibdi. Bu bizning siyosatimiz, harakatimiz, demak, taraqqiyotni kushandasi bo'lgan korrupsiyaga qarshi kurashda ham juda katta hikmat bor. Bu faqat millat tanlamas illat hisoblanadi korrupsiya masalasi va bunga qarshi kurashish bobida qaysidir ma'noda davlatlarni hammasi birgalikda ish olib boradi. Shuni e'tirof etish kerakki, Yangi Zelandiya bu korrupsiya yo'nalishi bo'yicha eng kam deb aytiladi. Lekin dunyoda biron bir davlat yo'qki, unda korrupsiya bo'lmasin. Yangi Zelandiya bu borada ibrat deb aytiladi, lekin unda ham 9-10% korrupsiya bor. Endi biz avliyolar, pir murshidlar haqida so'z ochganimizdan keyin bevosita yana bitta manzilgohga qarab yuramiz. Bu manzilgoh sizga tanish bo'lgan Qoratoshiylar xilxonasi sag'anasiga boramiz ziyoratgohga. Sababi insonni yo'llab qo'llaguvchi ulug'lar bor ekan, ularni yodi biz uchun doim muborak. Mana shu kitob borasida ham mutola, ham mushohada, ham muzokara, ham mulohaza bilan yana davom ettiramiz. Marhamat. Bu ramzning o'ziga xos jihati. Chunki timsollar bilan, ramzlar bilan so'zlashda ham hikmat ko'p. Chunki ulug' bir hikmat borki, al-majozu qantaratul haqiqat. Demak, majoz bu haqiqatning ko'prigi demakdir. Tasvirda shunga ishora borligidan siz voqif bo'ldingiz. Marhamat, endi Qoratoshiylar sag'anasi tomoniga qarab yuramiz. Qo'limizdagi ushbu kitob bilan bog'liq holdagi mulohazalarni sizga yana bildirish ilinjidamiz. Muhtaram prezidentimizni xayrli savobli ishlardan biri bevosita Qoratoshiylar silsilasi bilan, sag'anasi bilan bog'liq. Mana shu imoratni o'zlari chiroyli shaklda e'tibor bilan bunga qarash kerakligini topshirganlar va ayni paytda bir tomonda bugungi kun, bu tomonda o'tmish o'zaro uyg'un. Chunki o'tmishsiz kelajak yo'q. Demak, o'tmishni eslash, o'tmishni zikr etishda ham hikmat ko'p. Xuddi shu ma'noda bu yerda o'tmish bilan bugun va kelajak aynan aks etganday bir timsoliy ma'no beradi. Inson bu borada nihoyatda xursand bo'lishi aniq. Mazkur tadqiqot jarayonida bugun Samarqand shahrida Yusuf Hamadoniy maqbarasi saqlanib qolgani haqida ma'lumot uchramadi.
Ammo Hazrat nomi bilan ataladigan ko'cha nomi bor deb yozadi Absattor Jumanazar ushbu tayyorlagan kitobida. Mana sekin tushib mutolaani davom ettiramiz. Ammo Hazrat nomi bilan ataladigan ko'cha nomi bor. Ma'rufda Yusuf Hamadoniy maqbarasi va masjidi saqlanib qolgan va keyingi davrlarda ta'mirlanib obod qilingan. U ajoyib tarixiy me'moriy obida ekani internetga joylashtirilgan suratlardan aks etib turibdi mana. Ushbu ishimizda deb yozadilar. Foydalanilgan maqomati Yusuf Hamadoniy asari nusxasi Abduxoliq G'ijduvoniy yashagan yillardan keyingi davrlarda ko'chirilgan. Asar batnida Yusuf Hamadoniy do'stlaridan birortasi chata, to'qmoq va urus qo'shinlariga qarshi janglarda shahid bo'lganini eshitsa, janoza namozini o'qirdi. Qarang, biror narsa yo kimsani la'natlamas va Chingizni duoibad qilmasdi degan satrlar bor. Bu ma'lumotlar Yusuf Hamadoniy vafotidan 1.5 hatto 2.5 asr keyingi davrlarga tegishidir. Shunga qaramay, maqomoti Yusuf Hamadoniy asari o'ziga xos tarixiy ahamiyatga ega bo'lib qolaveradi. Maqomatda yozilishi bo'yicha Yusuf Hamadoniy vafoti Muharram oyining 28-ida Hijriy 535-yilda sodir bo'lgan deb qabul qilinsa, u milodiy 1140-yil 13-sentyabr kuniga to'g'ri keladi. Hazratning qiyofasiga ta'rif berishdan oldin va u bobga o'tishdan oldin e'tiboringizni Eshonzodalar sag'anasi, aniqrog'i Qoratoshiylar silsilasining sag'anasiga shajarasiga e'tiboringizni qaratamiz. Mana bir chekkadan o'qib keldik. Hozirgi bizni suhbatimiz, demak, Hazrati Xoja Yusuf Hamadoniy rahmatullohi alayh bilan bog'liq. Mana ana endi sekin e'tibor bilan qaraymiz. Hazratning qiyofasi qanday bo'lgan? Ma'lumotlarda shunday zikr etiladi. Ozg'in jussali, o'rta bo'yli, bir oyog'i kaltaroq, barmoqlari uzun, yuzida chechak izlari qolgandi. Soqoli uzun va qizg'ish edi. Shirin so'z, xushovoz, tabassum bilan gapirardi. Ovoz chiqarib kulmasdi. Suhbatdoshiga hoja deb murojaat qilardi. Nigohi qat'iyatli, ko'zining ustida bir nishona bor edi. Nomahram bolalar va ayollarga tikilib qaramasdi. Doimo Haq taolodan qo'rqib yig'lardi, ochlik va riyozatdan qaddi bugurgan edi. Uruglarning so'zlari singarlar o'zlari va yuzlarida ham ana shu nur bo'lgan. Ana shu nurni bilgan va buni anglagan insonlar ularga alohida mehr-muruvvat bilan, e'tibor bilan qaraganlari ham haq. Chunki har bir holatda qiyofatni ham o'ziga xos o'rni bor. Insonni qiyofasiga qarab uning ruhiyatini anglaydigan alohida bir kitoblar ham bo'lgan. Bu Qiyofatul Bashar deb nomlangan kitob. Odamning yuzi ko'zlarida ham. Ana shuning uchun ham Hazratning qiyofatida e'tiqodni, Allohga bo'lgan muhabbatni va xalqqa bo'lgan sadoqatni va xoliqqa bo'lgan e'tiborni va intilishni, e'tiqodni bilmaslik mumkin emas edi degan mazmun bor. Odatlari qanday edi? Chunki xulq muhim. Mana biz ko'proq takrorlaymiz. Ta'limda nutq muhim rol o'ynasa, tarbiyada xulq. Demak, insonning xulqi, axloqi, atvori qanday, fe'l atvori qanday uni. Bu ham nihoyatda muhim hisoblanadi. Mana bizlar ko'pincha ulug'larning nomlarini zikr etamiz, ularning qiyofati haqida va ularning so'zlari, ta'limoti haqida gapiramiz. Va bularni fe'l atvor xulqi ham nihoyatda go'zal bo'lgan. Bu o'rinda bir narsani aytmoqchiman. Ustoz hammani yig'gan paytda Al-Xorazmiy bilan bog'liq bu. Shunda bitta raqamni shunday yozadi. Bu necha dedi? Bir deyishadi, barakalloh. Mana shuni biz xulq deb ataymiz dedi. Yoniga yana bitta qo'shgandan keyin necha bo'ldi dedi? 10 dedi, barakalloh. Endi mana shu 10 ni, ya'ni bitta 0 qo'shdik. Bu insonni boyligi. Keyin yana bitta 0 qo'shadi. Nechi bo'ldi? 100 bo'ldi. Barakalloh. Bu uning nasl nasabi. Keyin yana bitta qo'ygandan keyin 0 qo'ygandan keyin nechi bo'ldi? 1000. Bu uning husni. Ana endi buni shunday
koşup gapiradigan bo'lsak, şu holat to'g'ri keladiki, agar o'shandagi bir rakamını olib qolsangiz, necha rakam qoladi desa, hammasi nol bo'lib qoladi. Ana shunda aytadiki, ko'rdingizmi, xulq nihoyatda muhim ekan degan fikrni ifoda etadi. Bu yerda xuddi shunga monand holatni ko'ramiz. Odatlarim ko'p vaqt yayov yurardi. Payshanba, juma va bayram kunlarida oqshom chog'i ulug'larni ziyorat qilardim. Musofirlardan qaysi shahardan kelgani, u yerda qanday sufiylar yashayotgani va u joylarda dafn etilgan oriflarning nomlarini surishtirardim. Kundalik o'qiydigan avroddan tashqari farz namozidan keyin bir pora Qur'on tilovat qilardim. Yangi oy kirganda Samarqand olimlarini chaqirar, ular bilan shariat ilmidan bahs o'tkazardi. Boshqalar ham uning davrasidan bahraman bo'lardi. Tirik qalblar yo'lbochisi Xizr alayhisalom bilan suhbat qurardi. Salovat va istig'forni ko'p takrorlar, vitr, tahajjud va tasbih namozlarini bir-biriga yaqin vaqtda ado etardi. Ko'p xayrli duolar qilar, suhbatdoshlariga ham shuni tavsiya etardi. Karomat va valiyligini oshkora qilmas edilar. Mu'minlardan kimdir uyiga taklif qilsa, albatta borardi. Hech kim va hech narsani kamsitmasdi. Aslo maqtanmasdi. Tez-tez qabr ziyoratlariga borar, qabristonni yalangoyoq kezar, qabr ahliga salom berar, oyat hadislarda naql etilgan duolarni o'qirdi. Otga kam ko'proq eshak va tuyaga minardi. Safarga ko'p chiqar, bozorga kam borardim. Islomdagi ilk 4 xalifa fazilatlarini ko'p so'zlar, ularning hayoti va odatlarini hikoya qilardim. Yaxshi o'q otar, mol-mulk sotib olmaz, doim yonida Qur'on, joy namoz, taroq, misvoq, ifor va sochiq olib yurardim. Muloyim so'zlar yuradiyotganda ohista qadam tashlardi. Ko'z og'rig'i va yaralarga dori tayyorlar, badan haroratini tushirish uchun suyuq malham berardim. Mana bizi suhbatlarimizni eshitib o'tib ketayotgan ikkita inson nuroniy, nurli insonlar turishibdi bu yerda. Kelinglar bu tomondan aylanib. Va alaykum assalom. Qabul shukr akami. Yo'q, yo'q. Eshqobil shukr Surxondaryoning Qumqo'rg'ondan. Meni do'stim, kursdoshim, meni Rahimboy Juman yozibman. Ha. Qabul shukr davlatdan biri. Ha. Yaxshi. Aslida ularni avlodi mana shu Qaratoshiylar silsilasiga borib bog'lanadi. Shuning uchun bu yerda mana tadbir bo'ldi. Davlatimiz rahbarining o'zi va kelgan mehmonlar bu yerga tushib o'sha kuni ziyorat ham qilishgan. Mana bu korrupsiyaga qarshi kurashiga mukofot, xalqaro yuqori mukofotni topshirish tadbiri bo'ldi kuni kecha. Mana bu yerda biz mana shu kitob xuddi shular bilan bog'langan holda mana o'qishda biz davom etyapmiz. Ishimiz bo'ldi. Rahmat, sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Ulug'larni ziyorati, ulug'larning qiyofati hammasi go'zal. Demak, mana shunday ruhshlik berib, o'zini silsilasigina emas, balki o'tgan ajdodlarimizga e'tibori va e'tiqodi yuksak bo'lgan Muxlisaxon Mansurxon qizini barcha maqsadlari ro'yobga chiqsin deb qayta-qayta aytishdan charchamayman. Sababi chunki mana shu yerni obod qilishida va elni va ko'pchilikning nazari tushib ziyoratgohga aylanishida ularning homiyligi, ularning xizmati, ularning hissasi katta ekanligini doim yodda tutish kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim.